Ko'chadan it ushlab yana bir kunini zo'r qilib o'tkazib bering. Ikkinchi qismini olamizmi? Do'stlar, u holda it patrasi shuni birgalikda tutamiz. Git. Hozirdan like bosinglar va videoni oxirlashga ko'ringlar. Yat. Kiyim qidiramiz. Bizga men kiyim yamanni oldim. Kiyimda muolaj olsang kiyimda. Olsa gülemezmen, ey sen hali o'zing ham do'samazsan. Bizda aylanadi katta oborot, hamma damışımız her pavarotda. O shundak midi, uni qarni dokdan. Mau etsak etdik, geldik bize yoktan. Do'stlar, ko'rib tursa, даже shu itdan dam olish bor, lekin sizda hali dam olish yo'q. Qachon bir dam olmoqqa chiqasizlar? Kimga tashab qo'yishingizni bilasizlar. Dengiz bo'yidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat har kun. Qolganlarga sabab. Do'stlar, bugungi itimizning kuni chotki bo'lib o'tdi deb o'ylayman. Tez videoga birdan like bosib, obuna bo'lib qo'shib qolinglar va kommentariy keng chatga qoldiringlar. Do'stlar, bu videoni itlaringizga ko'rsatib o'tirmanman, uchun esa u sun'iy intellekt deb bahona topadi. Bizda hammasi real. Dengiz bo'yidagi rohat har kun, osmon tagidagi jannat. Yana bir dana podarka beramiz hozir, lekin o'zini xavari yo'q. Birinchi uchrashuv. Ana benzin boshqa. Sening otang ham shunday mujik odam edi. Sen ham shu otang qarab ketsan.